assalomu alaykum xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda amerika ovozi studiyasida men odil ro'zaliyev bugun o'n yettinchi dekabr seshanba qozog'istonda politsiya inson huquqlarini yaxshilash va siyosiy mahbuslarni ozod qilish talabi bilan namoyishga chiqqan muxolifat a'zolari va fuqarolik huquqlari faollarini hibsga olgan ozodlik radiosiga ko'ra poytaxt nursultonda kamida 50 nafar almatida esa 40 ta namoyishchi ushlangan ular mustaqillik kuni bahonasida talablarni hukumatga eshittirish uchun chiqqan oyilzostonoyil <coughs> 16 oltinchi dekabr qozog'istonda ramziy ma'noga ega ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda sovet paytida olma ota shahrida markaziy hukumatga qarshi namoyishlar va tartibsizliklar ro'y berib jelto'qson nomi bilan tarixga kirgan 2011 yil 16 dekabrda esa Jana o'zenda konchilar ish tashlab politsiya bilan to'qnashuvda 15 odam o'lgan edi nursultondagi namoyish paytida Jana janao'zen 90 hech qachon unutmaymiz kechirmaymiz shiorlari yangragan namoyishchilar 16 dekabrni mamlakatda motam kuni deb e'lon qilishga chaqirdi almatida esa uyg'on qozog'iston nazarboyevsiz qozog'iston uchun chol ket shiorlari bilan chiqishgan namoyishchilar mahalliy hokimlar va sudyalarning saylanishini talab qilmoqda har ikki namoyish ruxsatsiz va shu sabab noqonuniy bo'lgani aytilmoqda namoyishlar ortida surgundagi sobiq siyosatchi va millioner muxtor ablyazov va uning qozog'iston demokratik tanlovi siyosiy harakati turgani aytiladi harakat qozog'iston sudi tomonidan ekstremistik tashkilot deb e'tirof etilgan va faoliyati man qilingan yevropa parlamenti sud qarori siyosiy ekanini aytib uni tanqid qilgan k n kishilar nega usta pokistonda maxsus sud sobiq prezident parvez musharrafni davlatga xiyonatda aybdor topib o'limga mahkum etdi ayni paytda dubayda davolanayotgan sobiq general hokimiyatga 1999 yilda harbiy to'ntarish oqibatida kelgan ikki ming to'qqizinchi yilda sud musharraf ikki yil oldin favqulodda holat e'lon qilganini noqonuniy deb topgan ikki ming o'n to'rtinchi yilda sobiq davlat rahbariga qarshi ayblov qo'yilganidan beri uning ishi turli sudlarda ko'rildi 2016 yilda unga tibbiy muolaja uchun xorijga chiqishga ruxsat berildi ayrimlar harbiylar hukumatga bosim qo'yganini aytmoqda sud musharrafdan pokistonga qaytib guvohlik berishni bir necha bor so'ragan biroq u sog'lig'i joyida emasligiga ishora qilib vataniga qaytib bormadi oy boshida dubaydagi kasalxonadan turib bayonot bergan musharraf adliya tizimiga ishonmasligini aytgan pokistondagi yirik muxolif partiyalar sud hukmini olqishlab kelajakda davlat to'ntarishlariga al bo'lishini aytmoqda muxolif pokiston xalq partiyasi yetakchisi 2007 yilda o'ldirilgan bosh vazir benazir Bhutto va sobiq prezident osif ali zardariyning o'g'li bilaval Bhutto Zardari sud hukmini izohlar ekan demokratiya eng yaxshi intiqom deb yozdi hukumatning hukm yuzasidan rasmiy bayonoti ma'lum emas biroq ayrim siyosatchilar nazarda sud qarori mamlakatni bo'lib qo'yishi mumkin turkiya kiprning turklar yashovchi shimoliy qismiga harbiy dronlar joylashtirdi dunyoda yolg'iz turkiya tomonidan tan olingan kiprning turk hukumatı dronlarni joylashtirishga ruxsat bergan ularning vazifasi orol davlatining munozarali suvlarida burg'ulash ishlari bilan shug'ullanuvchi turk kemalarini himoya qilish shu yoz o'rta dengizning sharqiy qismida gaz zaxiralari aniqlanishi ketidan hudud va undagi tabiiy boyliklar uchun kurash boshlanib ketdi anqara kiprlik turklar gaz zaxiralarining bir qismiga haqli ekanini aytib burg'ulash ishlarini olib bormoqda aqsh va yevropa ittifoqi bu masalada kiprning grek hukumatini qo'llab quvvatlayapti isroil ham gaz zaxiralariga da'vo qilyapti Yahudi davlati qiruvchi samolyotlari gaz quduqlarini burg'ulash bilan shug'ullanayotgan turk kemasi uzra uchib o'tganidan so'ng anqara jangovar dronlarni safarbar etishga qaror qildi ikki hafta oldin turkiya harbiy kemalari hududga yaqinlashgan isroil ilmiy tadqiqot kemasini haydagan isroil va misr kiprning grek hukumati bilan energetik qazilmalar tadqiqoti bobida hamkorlik shartnomasini imzolagan kipr ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda buyuk britaniya mustamlakasidan ozod bo'lgan ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yilda turkiya oroldagi gretsiya homiyligidagi harbiy to'ntarishga qarshi qo'shin yuborib kipr hududining 35 foizini egallab olgan kiprda federativ tuzumga kelish olmagach 1983 yilda orol turklari shimoliy kipr turk respublikasini e'lon qildi aqshning Boeing aerokosmik kompaniyasi yanvar oyidan boshlab yetti yuz o'ttiz yetti maks rusumidagi samolyotlarni ishlab chiqarishni vaqtincha to'xtatishini e'lon qildi o'tgan yili indoneziya va joriy yil martida efiopiyaga qarashli aviakompaniyalarning shu rusumdagi samolyotlari halokatga uchragach Boeing 737 Max o'ttiz yetti maks samolyotlarini tekshirishga kirishdi o'tgan hafta aqsh federal aviatsiya boshqarmasi yetti yuz o'ttiz yetti samolyotlariga havoga ko'tarilishga ruxsat ber e'lon qilishi ketidan boing kompaniyasi boshqaruvchilari kengashining chikagoda o'tgan 2 kunlik majlisida ishlab chiqarishni to'xtatish haqida qaror qabul qilindi Right to... samolyotdagi nosozlik bartaraf etilishiga shubha yo'q biroq aviakompaniyalar tasarrufidagi bu samolyotlarni qayta ishga tushirarmikan deydi aviatsiya bo'yicha ekspert jo shviterman ishlab chiqarish to'xtatilsa-da, Boeing Seattle yaqinidagi zavodda ishlovchi 12 ming ishchini bo'shatmoqchi emas 16 noyabr kuni kompaniya aksiyalari kun davomida 4.3% ga, bozor yopilganidan so'ng esa yana 1% ga arzonlashdi siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz vashingtondan men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling